Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agro Service do'konimizga kelib, elektrichka 1 tonnali skuterlarimiz yetib keldi. Shu munosabati bilan bir qator sizlarga ma'lumotlarini berib o'tib ketmoqchiman. Kimdan-kim mana shunaqa elektrichka skuterlari yurgan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'llar ketyapmiz. Optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Va akalar, yana bitta eng qiziq joyi pultlarigacha bor akalar. Ko'rishinglar mumkin, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Pultlari ham o'zi ochib, qulublab, signalizatsiyalargacha bor modeli. Pultini ham bitta ahamiyat beringlar, Cobalt'niki bilan bir xil ekan akalar. Ko'ringlar, mana. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Videoni boshidan aytib o'tgandek, 1 tonnali modeli, keyin ko'pchilik joylarda mana shu profillar ikkita qo'yishayotgan ekan taydagini. Buniki akalar, ko'rib turganingizdek, qalin qilib profillarni to'qib qo'yilgan, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Keyin eng asosiy elektrichka skuter olayotganingizda motor miyasiga hamda akkumulyatoriga qarab olsangiz hech qachon yutqizmaysiz. Chunki motor miya akkumulyatori katta bo'ladigan bo'lsa, sizga juda ham zo'r va uzoq masofani bosib o'tish vazifasini beradi. Xo'p, buni motor miyalari akalar 1800 motor miya bilan jihozlangan. Xo'p, akkumulyatorlari hozirgi kunda eng katta akkumulyator 68 vatli akkumulyatorlardan 6 ta qo'yilgan akalar. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Keyin yana bitta eng qiziq joyi bu elektroskuterimizni zapaska balonlargacha bor. Ukam narxini ham boshroqda aytib ketsang, juda ham zo'r bo'ladi deganlar uchun narxi 1300 dollar evaziga 1 tonnalik 1800 motor miya 68 akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan. Oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan faralar bilan jihozlangan. Keyin o'zlar uchun ko'tarib yuboradigan darajada akalar mana. Bosilishlari ham juda ham oddiy mana. Shuna bosib qo'ysalaring bo'ladi. Mana turishlari, rangi ham juda ham neobichniy qilib ishlangan. Va orqada mana aytdi, o'tiradigan joylari bor. O'tiradigan joylarini ham shunda tushirib turib, orqada ham bemor odamni o'tkazib olib ketsa bo'laveradigan joy. Xullas, tadbirkor akalarimizga o'zini texnikalarini toshib netish uchun juda ham zo'r variant. Hozir bir qator ustakamiz sizlarga bir qator buni yurib, meni tormozlargacha ham tekshirib beradi. Bo'lib bitta mini bering. Mana hozir akamiz chaqirdi, shopir akamiz mini beradi. Bittani signallarni tushiringlar, oldin orqadagini. Mana bitta signallarni ko'ringlar. Narxi aytib o'tganimdek, mana orqa tomonda 2 kishi, 3 kishi bemalol o'tirib ketsalaring bo'ladi. Sifatlari gap bo'lishi mumkin. Mana akamiz o'zi o'tirib ham ko'rsa, oldinda shopir akamiz ketadi, orqada 2 kishi bemalol o'tirib ketsa bo'ladi. Narxi 1300 dollar, albatta kami bor ekanlar, kelishtirib arzon narxlarda qilib berilaveradi. Farg'ona shahar bo'yicha kreditga ham chiqarib berilaveradi, boshqa to'lovlari yo'q ekanlar. Xo'p, bir qator yurishlarini ham ko'rasiz, hamda svetlarini ham bir qator yoqib sizlarga tekshirib beradi. Signalizatsiyalargacha bor ekanlar. Qaranglar, svetlari nima deyapti? Ikki tomonda ham polnisi svetlari bilan jihozlangan. Yurishlari juda ham zo'r. Xo'p, tezliklari 50-60 km tezlik bilan harakatlanadi. Xo'p, bitta zapravka bilan akalar 80 km masofani bemalol bosib o'tishinglar mumkin. Akamiz bir qator yurishlarni ko'rsatib beryapti. O'rnidan qo'zg'ashlarini ko'ryapsizlar, juda ham zo'r va tez qo'zg'ab beryapti. Yurishlar. Kimdan-kim xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranni pastida nomerlarni qo'llar ketyapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Biz oldindan beri kuzatib boradiganlar bo'lsa, biz faqat motobolo yo'nalishda ketadik instrumentlar bilan. Xullas, endi bu yo'nalishga ham o'tmoqchimiz, elektroskuterlardan ham olib kelmoqchimiz. Agar akalar videolar qiziq bo'layotgan bo'lsa, rostdan ham shu elektroskuterlardan olib kelsak, sizlarga yaxshi bo'ladigan bo'lsa, bitta likni bosib, kommentariyalarni portlatib tashlanglar akalar. Xudo xolosa katta partiyada elektroskuterlarimizni aytganmiz, yetib keladi. Sizlarga har bittasini to'liq ma'lumotini, motor miyalarini, hamma ma'lumotlarigacha beramiz. Hamda bu ham xuddi shu motobloglarimizga o'xshab, sizlarga sinab, tekshirib, yuklashlarigacha tekshirib, ko'rsatib beramiz. Addushi qilib, hamma o'g'ini ko'rsatib sizlarga beramiz. Xudo xolosa buni ham balandroq domlilarga tortishlarigacha ham ko'rsatib bermoqchimiz. Ko'tarilishlarini boshda ko'rsang, juda ham oson keladi. Qarang, bitta qo'lda mana hech qanaqa odam yo'q bu yoqda mana. Bitta qo'lda mana bir kishi ko'taradi, o'zi sekin ko'tarib qo'yadi. Keling, ko'rishinglar mumkin. Yengillatib yuklaydi, bemalol to'ksalaring bo'ladi. Xullas, kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'llayapmiz. Kelib, bemalol Agro Service do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Narxi 1300 dollar kami bor. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.